Samarqand viloyati Ishtixon tumanidagi Orlot qishlog'ining dovrug'i nafaqat Zarafshon vohasida, balki butun respublikamizga va boshqa yurtlarga ham ma'lum va mashhurdir. Ayniqsa bu maskandagi Eshoni Temirxon To'ra jome masjidi, Alloh rahmatiga olgan bo'lsin, Shayx hazratlari Usmonxon Alimov nomlari orqali butun musulmon olamiga tanish. Lekin bu qishloq yaqinida juda qadimiy avlodlarimiz Sag, Massaget va So'g'dilar davridan qolgan shahar va qala qoldiqlari saqlanib turganidan ko'pchilik bexabar bo'lsa kerak. Eramizdan 329 yil avval Yunon podshosi Aleksandr Makedonskiy, ya'ni Iskandar Zulqarnayn Marokandni zabt etib, shimolroqda 2 kunlik yo'ldan keyin yana 5 ta So'g'd shahrini ishg'ol qilganligi, voha bilan dasht chegarasida joylashgan Gaza qal'asi himoyachilari qattiq qarshilik ko'rsatganini Yunon tarixchisi Arian tasvirlab bergan. Aleksandr Gazani o'rab olib, uning devorlari tomon tosh snaryadlar otadigan moslamalar joylashtirishni buyurdi va ular yordamida qal'a devorlariga katta toshlar uloqtira boshlandi. Bundan tashqari qal'a himoyachilari tomonga kamonchilar o'q yoylari bilan hujumga o'tishdi. Qal'a devorlariga uzun narvonlar qo'yilib, piyoda askarlari ham hujumga o'tishdi deb yozadi tarixchi. Gazani bir amallab zabt etgan Yunon podshosi bu yerda katta harbiy garnizon tashkil qiladi. Greklar bu atrofda yana ko'p yillar hukmronlik qiladilar. Gaza arxeolog Pugachenkovaning taxmini bo'yicha mana shu Qo'rg'ontepaga to'g'ri kelar ekan. O'tgan asrning 70-85-yillarda olib borilgan arxeologik qazishmalar natijasida ko'plab ma'lumotlar aniqlandi. Bu haqda shu joydan topilgan antik davrga tegishli sopol idishlar, ko'zalar, suyaklarga va kamar nishonlariga chizilgan grek Baxtriy askarlari tasvirlangan suratlardan bilib olsa bo'ladi. Qala yaqinidagi 4-5 ming yillik tarixga ega qabr qo'rg'onlaridan topilgan turli xil taqinchoqlar, sopol idishlar, pichoqlar va xanjarlar bu joyning juda qadimiy, hatto antik davrdan oldin ham davlatchilik bo'lganidan dalolat beradi. Bu shahar to'g'ri to'rtburchak shaklda bo'lgan va atrofini 600-650 metr uzunlik atrofidagi qalin va baland paxsa devor o'rab turgan. Shahar markazida hukmdorning baland qo'rg'oni yoki arki bo'lgan, uning mudofaa devorlari tomonlari esa 100-130 balandligi 20 metrlar chamasi bo'lgan va o'z navbatida bu ark kengligi 10 metrdan ziyod chuqur kanal bilan o'ralgan. Shahar atrofida shahriston bo'lgan. Bundan kelib chiqadiki, bu maskan Samarqanddagi Afrosiyobdan sal kichikroq shahar bo'lgan ko'rinadi. Mana shunday tarixiy makonni biz ustoz muallimlar Qo'rli qishlog'idan Shirinboy Hoji aka va Qulchora qishlog'idan Sattor akalar bilan birgalikda ziyorat qilishga yetib keldik. Sattor aka esa bundan 50 yil oldin bu yerda olib borilgan arxeologik qazishmalarda ishtirok etgan ekan va bu haqda ustoz o'z xotiralarini so'zlab berdi. 75-yildan 85-yilgacha men Orlot qishlog'i 72-maktabda ishlaganman. Shu davrda O'zbekiston arxeologiya institutining akademigi Pugachenkova boshliq guruhga keldidagi mana shu Qo'rg'on tepa majmuasini o'rganishni boshladi. Bu yerda shu 75-85-yillarning o'rtalig'ida, shu 10 yil davomida bizning maktabimizdan yordamga bolalarni olib, o paytlar juda ham odamlarni jismoniy mehnatga jalb etish, ayniqsa maktablar bir asosiy qurol hisoblangan. Ana shuning uchun ham maktabdan bolalarni olib, soatiga adashmasam 2 so'm yo 4 so'm shu berib ishlatib, qandaydir bir manbalar yaqinlashgan paytda bolalarga javob berib, jarib pulni berib, o'zlari keyin buni bu yog'ini o'zlari davom ettirgan. Ana shuning uchun ham bu yerda shu manbalar bo'lgan. Buning atrofida yana bu qarab turibsiz, kilometrlar uzoqlar Qorovul tepalar joylashgan. Uzoq-uzoqlardan boyagi yovning kelayotganini bildirish uchun olov yoqib, xabarlar berib turgan. Ular ham hozir kovlangan, kovlab ketgan. Aqra shu arxeologiya institutining shunda Volodya degan bir ish yurituvchisi bor edi. Hattoki bizlarning uylarimizda ham choy ham ichgan. Bolalarni nimaga olib, tepalikni kovlashtirishga olib, soatiga 2 so'mmi, 4 so'mmi tashlayar lekin. Juda sekretni nima yaqinlashganligi apparat bor ekan, apparat bilan apparat zingillaydi. So'ng bolalarga javob berib bergandan o'zlari asagan, o'zlari ko'rgan. Bu yog'ini o'zlari allab olib ketgan, hallagan.
Buning atrofida mana ko'rib turibsiz, qo'rg'on bo'ladigan bo'lsa, mana bu balandlarda Qorovul tepalar bor. Balandlarda Qorovul tepa. Ularni ham traktorlar bilan buldozerman surib, keyin nima bobomiz nima Volodya ularni ham bolalarni qaytarib yuborib, bolalardan keyin o'zlari bu Pugatchenkova bexabar bo'lsa kerak shu Qorovul tepalar kavlaganlardan. Endi bu bir paytlar O'rta Osiyoga shu Makedonskiga ham kirib kelgan. Hattoki men Marg'ilonning tarixini bir o'qib qolganman. Bu ham xuddi shunday tarixga ega. Mana shu Qo'rg'ontepa qal'asi. Orlat qal'asi 620 ga 620 metr. Eniga ham bo'yiga ham shunday kvadrat joyda joylashgan. Mana hozir ham ko'rib turibmizki, bu qal'a tepalik bo'yida qolgan. Bu atrofi suv bilan qoplangan. Mana shu Orlat territoriyasiga qarayapti. Yonida mana bu yerda Qulchara degan qishloq ham bor. Qulchara bu tarixan o'zi Orlat Turkiy xalqlarining bitta urug'i. Qulchara esa haligi chora ko'rilgan joy bo'lganligi uchun Qulchara bo'lib qolgan. Ana shu ikki qishloqning o'rtasida tashkil topgan qal'a bu. Albatta bu qadimdan insonlarning yashab kelganligidan, qadimda hokimiyat bo'lganligidan, shahar poy bo'lganligidan dalolat beradi bu. Xo'sh. Mana ko'rib turganimiz bu Qo'rg'ontepa. Qo'rg'ontepada atrofi suv bilan berkitilib, qo'riqchilar qo'rib, bu atrofida esa hunarmandlar yashagan, hunarmandlar. Tepada esa o'sha davrning o'sha xalqning qo'mondoni, hukmdori, ya'ni hokim bo'lganmi? O'sha paytlar nima deb atalsa, shunday insonlar o'tirgan. Bunga katta bir narvon qo'yilib, keyin narvondan aloqa bo'lgan. Ana shundayin bu hozir buni ko'rganimiz atrofi mana ko'rib turibsizlar. Mayda tepaliklardan iborat. Mana shu tepaliklardan iboratki, bu yerda ham mana shu tepaliklarda ham xalqning yashaganligidan dalolat beradi. Mana soyimiz oqqanda bu nimaga sellar kelgan paytlar, mashinlarga suvlar chiqib ketgan bir paytlar. Suv chiqib soydan suv oqqan shunda. Mana shu yerda soyimiz bor. To'sinsoy suv ham bor. Bu nimasi uzoq. Shu ko'l To'sinsoy suv ham bor. Keyinchalik Ester davrida planlashtirib qurilib qoldi dag'in. Hozir bu yerda suvlar kamayib ketdi. O'zi suv kamayib ketdi. O'z oqil suv yo'q. Suv bor, qurilib kamaydi. Oqim suv yo'q. Bir yilda bir yakka keladi. Xalqimiz shu bog'dorchilik bilan shug'ullanadi. Uzumchilik. Uzumchilik. Paxtazor bo'lganda